Bizni navbatdagi obyektimiz Shahrixondagi meros ko'p qavatlik uylari. Ushbu xonadonga biz dike va plize pardalarini o'rnatdik. Buni afzallik taraplari balkon qismiga chiqishi juda ham qulay. Va bu har bittasi alohida. Buni yana bir qulaylik tarafi, buni o'rtadan ochiladi, ko'p joyni egallamaydi. Bu yer kattalar yotoqxonasi, bu yerga dikeni ichidan plize o'rnatib berdik. Bu dike pardamizni rangini devor va mebel ranglaridan uyg'unlashtirdik. Bu yer esa oshxonasi. Oshxonani har bitta ko'ziga plizelarni o'rnatib berdik. Bu yer esa bolalar yotoqxonasi. Bu yerga ham plizelarni o'rnatib berdik.